kutgan mı değil? Tayyor musun? Oo, te skromni bolag deb gaplashamiz. Normallikmi? Skromni turibdimi shiqiri? Nechta pul ekan? Bilmadim, daqiqa qarorchi. Qani? 85 million, bitta kastimmi? 85 million? Okay, eng qimmatini bering dedim-ku. Qo'lini ketdimi? Qani, sen o'zingni jentr olmagansan? Jentri? Nech pul? 14000. Rustam hamir puli g'ushti jentra beradi. Voy, o'rtoq boy, bekor etmagan ekan. Sen mashina haqiqatdan aqlli ekan. La bu o'yga tushurmoqchiman, lopiga 100. Nima? 11 million havoga to'lamaganman. Ancha bitib qoldi lekin. Hamma qara, o'z nechta biznesing borsan, ha? Voy, yaxshi ham eslating, biznes deysan chiqib ketdi. Yo'q, daftar bor, mashina ikki tushdi. Ushalar olib chiq, biznesdan yozib qo'ygan. O'rtoq, kofis haqiqatdan so'ragan. Bolalar bilan kelib turish kerak ekan, sebechki. Voy, Black Note'da Mr. Coffee'ni ko'rganmiding? O'zimizani biznes. Bajarga ham kelaversan 24 soat. Yo, ikkinchisimi? Qachon o'zi bizda bitdi bo'lgan? O'rtoq, o'zini endi 701 olgansan? 701 bilgan biladi. Bilmagan o'zi biladi. Sog'inmay qolaman. Sasejim